Hech kimga meni singlim ekaningni aytma. Ha? Nega mendan uyalyapsiz? Qara, ana u qiz chiroyli ekan a? Kel, omadimizni bir sinab ko'ramiz. Orqadagilar tinmay tikilib qarashyapti. Bu meni juda xavotirga solyapti. O'zingga bino qo'yma. Ular aniq menga qarashyapti. Senga kim ham qarardi? Sen kollejimizdagi eng go'zal qizsan, Zebo. Sen esa xunuklardan birisan. Xunukoy. Nega hamma meni kamsitadi? Opam ham, butun kollejam. Bu hayotdan juda charchadim. Oyi, boshqa o'qishga bormayman. Zebo hammaning oldida yuzim ustidan kulyapti. Bolajonim, sen xunuk emassan. Haqiqiy go'zallik yuzda emas, pokiza qalbdadir. Men o'zimni o'zgartiraman. Va Zeboga haqiqiy go'zallik aslida nima ekanini ko'rsatib qo'yaman.